Analiz javoblarini ko'rib chiqdim. Sizda hammasi joyida, siz farzandli bo'la olasiz. Rostdanmi? Albatta, faqat eringiz ham doktorga ko'rinsa yaxshi bo'lardi. Rahmat, doktor. Assalomu alaykum. Man doktorga borib keldim. Analiz javoblari juda ham a'lo darajada chiqdi. Farzandli bo'la olar ekanman. Yo'q. Faqat siz ham bir bor doktorga ko'rinishingiz kerak ekan. Menda hammasi joyida. Bor, kiyimlarni to'g'irla. Meni aybdor qilasan, o'zing tug'olmaysan-u. Aslida hamma ayb sizda ekan. Tushunmadim. Aslida hamma ayb Nima? sizda ekan. O'chir ovozingni. Ahmoq. Bor, kiyimlarni to'g'irla. Qayerga ketyapsan? Ko'chaga ketyapman. Kimdan so'rading? Nima ishingiz bor sizni? Men seni eringman. Erim bo'lsangiz bo'psiz-da. G'anim bo'lsin mayli qancha kazzoblaring bor, tanim nimta qilsin neni qassoblaring bor. Yig'lamayman, yig'lamayman, ne qilsang qil, ey olchoq dunyo. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman, xiyonatga ko'z yosh to'kmam, kulib kuyaman. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman, xiyonatga ko'z yosh to'kmam, kulib kuyaman. Armonlarning yuki esa kulib o'laman. Yig'lamayman, yig'lamayman, ne qilsang qil, ey olchoq dunyo. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman.